sen g'iriblarga g'amxon, yetimlarga tayanch, haqni qo'g'digan, qalbimni ozg'unlikdan, qadimimni tuzaqlardan saqlagan. Senle acizlarga quvvat berasan, shumliqdan saqlab, zalimlardan mazlumlarning haqqini elib berishga va'da qilasan. Nafsimga aldinishdan qutqazgan meni. Faqat senli tuproq ostidagi qorong'ulikda saqlanayotgan urug'chilarni qo'g'dab, unmaslikdan saqlab qolasan. Xorliqning ozgonlariga do'milashdan saqlag'in meni. Senli manga berginingni jannating badiliga elib, men uchun saqlab qo'yasan. Zavallıqda yo'qolishning g'amlaridan xalos ayla meni. Senli mening eng kichik, eng önümsiz, eng maxfiy orzularimni bilib, menga marhamat qilasan. Untishqa tashlab qo'ymay, qo'g'dab qolgan meni. Ey Robbim, muhaymin. Oh